Assalomu alaykum qadrli do'stlar, eng so'nggi sport yangiliklari bilan yaqin daqiqalar ichida. Shaxtyor hamda Yaxshiboyev Yevropa ligasidagi ishtirokini yakunladi. Musobaqa yangi mavsumining 1-saralash raundi bahslari bo'lib o'tdi. Jasurbek Yaxshiboyev o'ynayotgan Shaxtyor Soligorsk uyda Sfintulni qabul qildi. Jasur bahsni zaxiradan boshladi va 2-taym boshida maydonga tushdi. O'yinning asosiy va qo'shimcha bo'limlarida hisob ochilmadi. Futbol lotereyasida esa mehmonlarning qo'li baland keldi. Afsuski, Yaxshiboyev 11 metrlik nuqtadan aniq zarba bera olmadi va uning musobaqadagi debyuti omadsiz chiqdi. Ravshan Haydarov va Odil Ahmedov prezident tomonidan faxriy unvon bilan mukofotlandi. O'zbekiston Respublikasi mustaqilligining 29 yilligi munosabati bilan fan, ta'lim, adabiyot, madaniyat, san'at va ommaviy axborot vositalari sohalari xodimlaridan bir guruhni mukofotlash to'g'risida O'zbekiston Respublikasi prezidentining farmoni e'lon qilindi. Yosh avlodni ona yurtga muhabbat va sadoqat ruhida har tomonlama barkamol etib tarbiyalash yo'lidagi samarali xizmatlari hamda jamoat ishlaridagi faol ishtiroki uchun mukofotlanganlar orasida O'zbekiston U23 terma jamoasi hamda Surxon ustozi Ravshan Haydarov, O'zbekiston milliy terma jamoasi sardori Odil Ahmedov ham bor. O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan sport ustozi faxriy unvoni Ravshan Haydarov Akmalovich, futbol bo'yicha O'zbekiston yoshlar terma jamoasi bosh murabbiyi. O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan sportchi faxriy unvoni Ahmedov Odil Alimjonovich, futbol bo'yicha O'zbekiston milliy terma jamoasi a'zosi. Yana bir bokschimiz profringda jang qilish uchun AQShga yo'l oldi. Avvalroq bokschimiz Elnur Abdurahimov yaqin orada professional ringda jang qilish haqida xabar qilgandik. Bugun Elnur charter reys orqali Nyu-York shahriga yo'l oldi. Yaqin orada Abdurahimovning jangi yuzasidan ma'lumotlar e'lon qilinadi. Eslatib o'tamiz, Elnur Abdurahimov shu kunga qadar professional boksda 5 jang o'tkazgan va ularning barchasida raqiblarini nokaut evaziga mag'lub qilgan. Barselona Messi ketsa uning o'rnini Liverpool forwardi bilan to'ldiradi. Merseysaydliklar hujumchisi Sadio Mane faoliyatini Barsada davom ettirishi mumkin. 28 yoshli futbolchining vakillari Manening xizmatlarini kataloniyaliklarga taklif qilgan. Mazkur transfer Lionel Messi ko'k anor ranglilarni tark etgan taqdirda amalga oshadi. Avvalroq Messiga Manchester City, Inter va PSG kabi jamoalar qiziqish bildirayotgani aytilgandi. Senegallik hujumchi joriy mavsum qizillar libosida 45 o'yinda qatnashib 22+8 natija qayd etgan. Transfer Market portali esa Sadioning narxini 120 million yevroga baholamoqda. Barchasi Ermatov va Andijon viloyat hokimi o'rtasidagi suhbatdan so'ng hal bo'ldi. Andijon klubi Superligada o'z faoliyatini davom ettiradigan bo'ldi. Bizga ma'lum bo'lishicha, Ravshan Ermatov va Andijon hokimi o'rtasidagi suhbatdan so'ng Andijon chempionatdagi ishtirokini davom ettiradigan bo'ldi. Bu bilan andijonlik do'stlarimizni tabriklaymiz. Endi bundan to'g'ri xulosa qilish kerak. Qachongacha Andijon tushib chiqib yuraveradi? Qachon futbol tizimini yo'lga qo'yishadi? Andijonlik do'stlarimiz shu masalada rahbariyatga talab qo'ysalar bo'lardi. Olg'a Andijon, olg'a burgutlar, deb yoziladi O'zbekiston futbol muxlislari kanalida. Gvardiola Manchester City bilan shartnomasini 2022 yilga qadar uzaytirishi mumkin. Manchester City bosh murabbiyi Pep Gvardiola klubdagi ishini davom ettirishi mumkin. Jurnalist Nikola Skiraning so'zlariga qaraganda, Gvardiola Manchester City bilan shartnomasini 2022 yilga qadar uzaytirish borasida muzokaralar olib bormoqda. Avvalroq klub rahbarlari mutaxassisni Yevropa Chempionlar Ligasida Lyondan uchralgan mag'lubiyatga qaramasdan qo'llab-quvvatlashlarini ma'lum qilgandi. Ispaniyalik murabbiy va klub o'rtasidagi kelishuv 2021 yilga qadar mo'ljallangan. Dilshod Nuraliyev Lokomotivdagi futbolchilarning 90%ini haydab yuborish kerak. Coca-Cola Super Liganing 13-chi turdan o'rin olgan Lokomotiv Nasaf uchrashuvidan keyin mezbonlar bosh murabbiyi Dilshod Nuraliyev o'z fikrlarini bildirdi. Ma'lumot uchun, bahsda Lokomotiv 0-4 hisobida imkoniyatni boy bergan. O'yinni, jamoaning ahvolini ko'rdinglar. Futbolchilar jismoniy jihatdan umuman tayyor emas. Men jamoani bitta yoki ikkita mashg'ulotdan keyin o'zgartirib yuboradigan sehrgar emasman. Futbolchilarning 90%ini haydab yuborish kerak. O'yin haqida nima ham derdim? Nasaf jamoasini g'alaba bilan tabriklayman. Tarkibdagi futbolchilar yosh, harakatchan. Ularni to'xtatishga ulgura olmayapmiz. Men vaqtinchalik murabbiyman. Bu jamoani men tuzmaganman. Futbol o'yinchoq narsa emas. 2-3 kunda biron narsa qilib bo'lmaydi. Men shuncha yil ishlagan bo'lsam, bunaqa jamoa bo'lmagan. Bunday jamoa bo'lganida futbolchilarimni bo'g'ib o'ldirib qo'ygan bo'lardim.
Tajribali futbolchilar yugurmagandan keyin ularni yugurtira olmayman. Moliyaviy muammolar ham ta'sir qilayotgan bo'lishi ham mumkin. Jamoani qabul qilib olganimdan keyin 2 mashg'ulot o'tkazdim. Maoshlar berilmayotgani haqida menda ma'lumot yo'q, deydi Dilshod Nuraliyev. Messi uchun 100 million yevro va Jesus, Bernardo va Garcia taklif qilinmoqda. Manchester City klubi rahbariyati kataloniyaliklar yetakchisini o'z safiga qo'shib olishga jiddiy harakat qilmoqda. Kataloniya klubi 33 yoshli futbolchining ketishini istamayapti. Ammo Manchester City rahbariyati moliyaviy fair play qoidalarini buzmagan holda ispan klubiga taklif tayyorlamoqda. Diara Sport nashri xabariga ko'ra, Manchester City Messi uchun 100 million yevrolik taklif tayyorlab, shu bu transferga Gabriel Jesus, Bernardo Silva va Eric Garcia'ni ham qo'shib bermoqchi. Braziliyalik forward Barsa uchun qiziq emas, ammo Bernardo va Garcia varianti kataloniyaliklarga ma'qul tushishi aniq. Byurki, Holland hali Lewandowski darajasida emas. Borussiya Dortmund posboni Roman Byurki jamoa hujumchisi Erling Holland haqida fikr bildirdi. Lewandowski qoyilmaqom futbolchi, Holland esa hali uning darajasida emas. Robert bir necha yildan beri ajoyib darajasini saqlab kelmoqda. Agar Erling ham shu ruhda davom etadigan bo'lsa, u holda tez orada Lewandowskining darajasiga yetib oladi. Gavda tuzilishi, tezlik, texnika unda buning uchun hamma narsa bor, deydi Roman Byurki. Maydon oq, hamma yoq qor bilan to'lgan. Natijada 2 bo'limda vakillarimiz ko'k rangli liboslarda maydonga tushib kelishadi. Vietnam 1 taymdan so'ng o'yinni qoldirish taklifi bilan chiqishadi. Biroq o'yinda ustunlik to'liq O'zbekiston tomonida edi. Vaqt o'tib borayotgan sari penaltilar seriyasini o'ylay boshladik. Uchrashuvni lotareyaga olib borish bir tomondan xato sanalardi. Vietnam esa finalgacha Iroq va Qatarni penaltilarda yutib kelayotgandi. Futbolchilarimiz masalani o'yinning o'zida hal qilish payida ekanligini sezish qiyin emasdi. Murabbiy Ravshan Haydarov oxirgi chora sifatida maydonga Bobur Abduxoliqovni tushirdi. 2 hujumchi bilan o'yin foyda bermagach, 118-daqiqada Andrey Sidorovni Siddiqov bilan almashtirdi. Endilikda yarim himoyachilar to'pni yuqoridan faqat oldindagi 3 hujumchiga uzatishni boshlashdi. Raqib himoyachilari esa to'pni qaytarish bilan ovora bo'lishayotgan paytlar. Ummonlik hakam Al-Kafning hushtagi yangrashiga ham oz fursat qolganda, chap burchakdan Doston Hamdamov to'pni to'g'ri jarima maydonchasiga uzatadi. To'pga birinchi bo'lib oyog'ini qo'ygan hujumchi gol kiritib yakunda qahramonga aylanadi. Andrey Sidorov, O'zbekiston Osiyo chempioni. Ravshan Haydarov, Rustam Akramov, Dilshod Nuraliyevdan so'ng chempionlikni qo'lga kiritgan 3 murabbiy sanalardi. Garchi ushbu musobaqa olimpiada yo'llanmasini bermasa-da, muxlislarning o'zbek futboliga ishonchini biroz bo'lsa-da qaytardi. U23 Osiyo chempionati finali 27 yanvar 2018 yil. Changzhou, Xitoy. Vietnam U23, O'zbekiston U23 1-2. Gollar Nguyen Kang Hai 41 daqiqa, Rustamjon Ashurmatov 8, Andrey Sidorov 119 daqiqa. O'zbekiston U23 tarkibi: Botrali Ergashev, Rustam Ashurmatov, Akrom Komilov, Abbos Otaxonov, Bobur Abduxoliqov, Doston Tursunov, Aziz G'aniyev, Odil Hamrobekov, Javohir Siddiqov, Andrey Sidorov, Jasur Yaxshiboyev, Doniyor Narzullayev, Doston Hamdamov va Zabihulla O'rinboyevlar asosiy tarkibda harakat qilishgan. Ha azizlar, shu tariqa tarixda ilk bor 23 yoshlilar o'rtasida Osiyo chempionligini o'zimizniki qilganimiz. Bizda hozircha shu, qadrli do'stlar, sog' va salomat bo'ling, o'zingizni avaylang.